صدقك كان راني اخبارك ليك صدقك السلام عليكم، هاز مانا Bugün hep birinci kaysi namzat tikir güzeli. İki tane namzat var hazır. Arka yok, kendi kırsa bir tersi. Hop olardı. Hazır, şahar oyken de gideceğimiz. Şahar oyken de. Şahar oyken de birinci Üçte uşa ben yakınış bulay, boşlardık, devam. Hop olardı, hop. Böyle. Yok öyle kamera mı? Bekzod'daki kameranın yok ile boşluğuyla vaktimiz yok. Bol mana soru kiri yaptı, öte yaptı yapma. Tepsi boşa geldi, boşsa sen de dön, kese sen de dön. Sobat da boş geldi, sen lezzet var aslında. Selamun aleyküm. Kurbanım Şahruh. Andijon viloyati innovatsiya rivojlanish boshqarmasiga siz yetakchi mutaxassis lavozimiga nomzodingizni bergansiz. Markaziy apparat kadrlar boshlig'i ayni sizlarni kurirovi qilgan boshqarmani boshlig'i Karimov Hojiakbar, Mo'minov Fazliddin suhbat o'tkazamiz. Qisqa o'z istoriyangizda ma'lumot berib, oxirgi ish faoliyatingiz to'g'risida o'zingiz amalga oshirayotgan ishlaringiz to'g'risida gapirib o'tsangiz и ayni shu lavozimni tanlaganingiz uchun nima rivojlanish vazirligini nima uchun tanlaganingiz bo'yicha ham gapirib o'tsangiz marhamat. Assalomu alaykum. Men 1983 yil Andijon shahrida tug'ilganman. 2006 yil Andijon muhandislik iqtisodiyot instituti iqtisodiyot kasbiy ta'lim yo'nalishini bitirganman, bakalavr sohasi. 2020 yil sirtqi ta'lim agronomiya yo'nalishini bitirganman. Hozirda Toshkent moliya instituti bank ishi audit magistratura 2-chi kurs talabasiman. Ayni damda Andijon viloyati iqtisodiyot taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish boshqarmasini Andijon shahar hokimligi bosh mutaxassisiman. Lavozim mutaxassis bo'lib ishlayman. Asosiy vazifam bu aholini turmush darajasi, iqtisodiy ijtimoiy rivojlanishi, kambag'allikdan chiqarish faoliyati bilan shug'ullanamiz. Hop, nima uchun bu lavozimni topshirdingiz? Nomzodingiz bu lavozimga? Innovatsiya shu boshqarmasiga topshirishimdan maqsad bu yerda shu boshqa savol beramiz. Nimaga o'tdan ketyapsiz aka? Andijon shahar iqtisodiyotdanmi? Innovatsiyani tanlashimdan maqsadim shu yangiliklarga intilish, yana ham boshqa sferada o'zimni bir ko'rib boshqa yo'nalishlar bo'yicha nima qilishda. Hop, innovatsiya magistraturani bitirgandan keyin shu doktorantura yoki PhDga topshirish o'zi aslida nima? Ya unda PhDga topshirsangiz innovatsiya infratuzilma nima aloqasi bor? Aloqasi yo'q. Innovatsiya infratuzilmalar tarkibiga nimalar kiradi aka? Yani
Ana oddiy degan bir savol, shu innovatsiya deganda o'zi nimani tushundingiz, bir o'rganib chiqdingizmi vazirlik faoliyati bilan? Innovatsiya bu shu yangiliklar, yangi qilinadigan ishlarga fan texnika, hamma soha, boshqa sohalar yo'nalishi bo'yicha yangiliklar izlanishlarda olib boriladigan ilmiy tadqiqot ishlar. Ya'ni yangi shu biror bir qo'pol qilib oddiy qilib aytganda, biror bir mahsulotni yangi holatda, yangi navini ishlab chiqarish, ya'ni uni sifat darajasida, uni ommabop qilib yangilik kiritish aslida. Vazirlikni bir faoliyati bilan tanishib chiqdingizmi o'zi, bir vazirlikning o'sha asosiy ustuvor yo'nalishlari bor, o'shani bir aytib bera olasizmi, qayta bir uchtasini ustuvor yo'nalishlarini? Vazifalarimi? Ustuvor yo'nalishlar. Ilm fan texnikalarda ustuvor yo'nalishlar, ustuvor yo'nalishlar. Funksiyalarichi? O'qimayapmanda. O'qimayapsiz. Bo'ldi. Shohruh aka, shu bekitgan uchdan maqsad nimayu, nimani o'zgartirmoqchisiz? Boshqarma faoliyatini, masalan, kambag'allikni qisqartirish bilan hozir memorandum qilganmiz, birgalashib ishlayapmiz. Bu to'g'risida xabaringiz bormi? Yo'q, bo'yicha xabarim yo'q. Rahmat. Andijon viloyatida ikkita hudud tuman innovatsion tumani deb e'lon bo'ldi. Xabaringiz bormi? Qaysi tumandan e'lon qilindi? Mayli, rahmat suhbat uchun. Suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Keyin nomzodni chaqirsangiz. Alo. Muzaffar aka, ikkinchi nomzod chaqiring, tez. Mana mana kirdi aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli Jahongir Mirzoda, sen o'zimizning kotib rahbari bo'lib ishlaysiz. Shu 2021 yildan beri ishlaysiz. Shu paytgacha mana innovatsiya nima ekan, vazirlik nima yo'nalishda ishlar amalga oshirayotgan to'g'risida gapirib o'ting. Ustuvor yo'nalishlarni nima rivojlantirish vazirligini. Assalomu alaykum. Aytib o'tganingizdek, 2021 yil o'sha may oyidan beri shu faoliyat olib boryapman vazirlik tizimida. Demak, innovatsion rivojlanish vazirligi O'zbekiston Respublikasida innovatsiya sohasida barcha tarmoqlarida innovatsiyalarni keng joriy qilish, ularni tatbiq qilish bo'yicha yagona davlat siyosatini olib boryapti. Bu jarayonda biotexnologiyalar, masalan, yangiliklar, innovatsiyalarga katta urg'u berilyapti. Innovatsion infratuzilma deganda nimani tushunarkansiz? Innovatsion infratuzilma deganda, demak, o'sha viloyatda yoki hududda o'sha innovatsiyalarni joriy qilishga yordam beruvchi biror bir obyekt yoki predmet tushunish mumkin. Bizda innovatsion rivojlanish vazirligi tasarrufida bo'lgan shu innovatsion texnoparklar bugungi kunda o'sha infratuzilma obyekti bo'lib xizmat qilyapti hududlarda. Ular oliy ta'lim vazirligi, oliy ta'limlar qoshida ochilganligi ham
o'sha oliy ta'limlardagi uzilishni yopishga, ya'ni ularda olgan bilimlarni bu yerga kelib qo'llab amaliyotga joriy qilishga samarali yordam beryapti. Hop, Yoshlar Texnoparki bilan faoliyati bilan tanishmisiz? Yoshlar Texnoparki faoliyat bilan qisman tanishman. Demak, Abdulaziz aka hozir Andijon viloyatida Abdulaziz Yakubov samarali faoliyat olib boryapti deyish mumkin. Sabab bugungi kunga kelib biznes inkubator kurslari tashkil qilingan bepul. Shunday hozir orqa tarafida ishlab chiqarish pavilyonida ham bugungi kunda mayda detallarni ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Hop, boshqa savol. Hozirgi kunda nima muammolar mavjud ekan Andijon viloyat yoshlar texnoparkimizda? Agar masalan hujjatlar jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, Hop. unda hozir kadastr hujjatlarini qilishda biroz muammolar mavjud. Agar ishlab chiqarish anaqasini oladigan bo'lsak, bir ikkita stanoklar kam, masalan bitta metaldan bitta masalan detal yasab chiqarish uchun uni bukish kerak, kesish kerak, qayta ishlov berish kerak bo'lsa, orada masalan bukadigan apparatlar hozir mavjud emas. Lekin mana FabLab degan Vazirlar Mahkamasiga anaqa so'raldi. Bizi boshqarmadan ham umuman Andijon viloyatidan taklif, shu taklifga o'sha u yerda zarur bo'ladigan uskunalarni kiritib berdik maslahatlashgan holda. Hop, qaysi tillarni bilasiz? Rus tilini tushunaman, lekin biroz aksentlar bor. Ingliz tilida elementaridan yuqoriroq anaqada bemalol suhbatlasha olaman. Savollar bor. Assalomu Salom. alaykum. Vazirlik ilmiy faoliyat va davlat dasturlari doirasida qanaqa loyihalarni moliyalashtiradi? Vazirlik ilmiy faoliyatga doir dasturlar doirasida. Hop, demak ilmiy loyihalarni, amaliy startup tijoratlashtirish loyihalarini. Umuman olganda ilm sohasiga oid barcha yo'nalishlarda yagona buyurtmachisi hisoblanadi Innovatsion rivojlanish vazirligi. Zafar, sizda savollar bormi? Yo'q, men savollarim yo'q. Yo'q, menga savol yo'q. Savol yo'q. Abdulla, assalomu alaykum.